السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. أحلم من لا ومسلم لا. الله تعالى هر بر خاندان که فایض برکه بیاسن و بگون که گابره ایتگانم احرام دغرسه و هر بیت مسلمان الله تعالی نه بیتی که بارکنده احرام کی بارده و احرام بو حج بیت و ده و عمره بیت ده بو احرام کی الله تعالی نه بیتی که بارده بو واجب لرده کرده اگر کیم که شو واجب لرده تشسه اونگا بر جریمه بولده بیت qo'y sevishlikka to'g'ri keladi. Hozir men oson yo'lini bu ihrom faqat erkaklarga xos, ayollarga xos ihrom yo'q. Bu erkaklar uchun ihrom kiyishni o'rgataman oson yo'lini. Inshaalloh hozir shuni ko'rib sizlarga bir foyda bo'ladi degan umiddaman. Ihrom Madina Munavvarada, Zulhulayfada va Masjidil Haram yonidagi do'konlarda sotiladi. Har bitta inson o'zini razmerlarga yarasha ihrom sotib olsa bo'ladi. Hozirgi men qolgan ihromim bu o'zimda razmeri. Ihrom ikki qismdan, ikki parchadan iborat bo'ladi. Bittasi izor, bittasi rido bo'ladi. Izori bu kindikdan pastga o'ralaydigan ihrom bo'ladi. Mana yaxshi e'tiborlik bilan qaranglar. Hurmatli hojilar va musulmonlar va barodarlarim, ihromda ana shu sifatda ushlaysizlar. Keyin ikkita uchini bir olib kelasizlar. Mana ikkita qo'lda nimasi mana uchiga olib keltirib, keyinsiga o'n tarafga buraysizlar. Mana shuni olib kelgandan keyinsiga bir tarafdan bir kiladi, qisiladi. Keyinga yana chap tarafga olib kelasizlar. Chap tarafga olib kelgandan keyinga yana kamiga o'ng tarafga olib kelasizlar. Mana shu olib kelgandan keyinga ikki marta o'rasa bo'ladi mana. Bir marta hamma atrofi bilan, keyin mana yana ikkinchi marta, ikkinchisi. Mana pastdagi izor ihromimiz tayyor bo'ldi. Alloh taoloning baytini tavof qilganda tor bo'lmas kerak. Mana bemalol odam yura oladi tavof qilganda. Mana bemalol o'tiradi, mana tushib ketmaydi. Alhamdulillah. Pastdagi izorimiz tayyor bo'ldi. Alhamdulillah, hozir endi ridoni o'raymiz. Bu ihrom ikkinchi ihromimiz. Yelka tarafga o'ng tarafi uzunroq bo'lishi kerak. Buni mana bunday kelib qorin tarafga tiqiladi. Keyin bu bilan mana bunday qilib yelka berkiladi. Aziz musulmonlar, yaxshilab e'tiborli bilan eshitinglar. Bu ihrom qachonki biz Alloh taoloning baytini tavof qilganimizda, ihrom paytimizda o'ng tarafimiz faqat ochiq bo'lishi kerak. O'ng taraf. Yelka tarafimiz ochiq bo'lishi kerak. Qachonki biz tavof qilsak, o'ng taraf ochiq bo'lishi kerak. Tavof qilib bo'lganimizdan so'ng payg'ambar Ibrohim alayhissalomni maqomini orqasi ikki rakat namoz o'qiganimizda yelkalar berkilish kerak. Yelkalar berkiladi. Ikki rakat namoz o'qishimiz kerak. Kim bu? Qachonki biz Sofa Marvada sa'y qilganimizda yelkalar berkilishimiz kerak. Faqat tavof qilganda o'ng taraf ochiladi. Boshqa paytda yelkalar berkilish kerak. Ko'p hojilarni, umrachilarni ko'ramizki, Sofa Marva qilganda yo namoz o'qigan paytda yelkalari ochiq bo'ladi. O'shaning uchun hoji boshlaridan yaxshilab so'rab o'ylanglar, sizlarga o'rgatadi inshaalloh. Inshaalloh bundan ko'p yo'llari bor, men sizlarga oson yo'lini o'rgatdim va boshqa erkaklar borki, o'zlariga remont qilishadi, remont orqali boqib olsa ham bo'ladi. Va ikkinchidan
aziz birodarlar, Alloh taoloning baytiga keluvchi Allohning mehmonlari hech qachon Masjidil Haramga katta pul bilan kirmanglar. Pullaringni ehtiyot qilinglar, yo'qolib qolish ehtimoli bor. Agar yo'qolib qolsa, hech kim sizlarga yordam bera olmaydi Alloh taolodan boshqa. Har bitta musulmonga Alloh taolaning baytiga kelib, ihrom kiyib, talbiya aytib, Alloh taolaning baytida ibodat qilishlik nasib etsin. Hurmat bilan baxtiyor bo'lganlik. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Ana bu hozir Sa'id